Bolani o'qishga bo'lgan motivatsiyasini o'stirish uchun 3 ta kalit narsa bu albatta u qila oladigan ishdan boshlasangiz darsingizni, ya'ni ma'lum bir vazifani berdingiz va u o'zi kuchi bilan qila olishi va shu yerda g'alabani, haqiqiy g'alabani uni oldida unga taqdim qilishingiz, mana shuni qila oling. Ma'lum baho yaxshi baho saniki degandek. Ikkinchisi uni shaxsiy yoki oilamiz ruhiy kechinmalarni inobatga olib darsda taktika qo'llashingiz. Masalan, olaylik, ma'lum bir uyatchalik shunga o'xshagan narsalar bo'lsa, iloji boricha yonidagi o'tiradigan odami va hokazolarni o'zingiz tanlab yordam berishingiz. Va uchinchisi, uni o'zida ma'lum bir tanlovni qoldirishingiz, ma'lum bir vazifalarni berganingizdan keyin u qilishda qaysi tartibda qilishini uni o'ziga qo'yib berishingiz. Masalan, u birinchi masalani yechib keyin konspekt qilmoqchi bo'lsa yoki konspekt qilib keyin masala yechmoqchi bo'lsa yoki ma'lum bir yo'lda qilmoqchi bo'lsa, boshqa yo'l ochish orqali shu narsaga kelmoqchi bo'lsa ruxsat berishingiz. Chunki uni tanlovi bor joyda o'zini erkin his qiladi. O'zini erkin his qilgan joyda esa qolgisi keladi. Qolgisi kelgan joyda endi o'zini ko'rsatish uchun ozgina mehnat qilishga tayyor bo'ladi va ana shuni hammasini yig'indisi o'zi motivatsiya deyiladi.